assalomu alaykum shayx hazratlari ro'zador inson cho'milsa bo'ladimi shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimaulloh javoblari suvga ko'milib ya'ni ichiga tushib cho'milib bo'lmaydi lekin boshidan suv quyib cho'milsa bo'ladi Vallohu alam xulosa qiladigan bo'lsak ro'zador inson cho'milsa bo'lar ekan lekin masalan vanna basseyn shunga o'xshagan narsalarni ichiga tushib cho'milib bo'lmar biz buni boshqa savol javoblarda ham o'qib ko'rdik buning sababi insonga suv kirib ketar ekan shuning uchun cho'milib bo'lmar ekan lekin boshidan suv quyib cho'milsa bo'lar ekan manba savollar nuqta islom nuqta uz agar sizlarda ro'zaga oid savollaringiz bo'lsa video ostida yozib qoldirishingiz mumkin biz savolingizni javobini islom nuqta uz saytidan topib video ko'rinishida tayyorlab beramiz assalomu alaykum shayx hazratlari ro'zador inson so'lagini yutsa bo'ladimi zikr ahlidan so'rang hayati va alaykum assalom bo'ladi Vallohu alam ikkinchi savol ro'zador inson so'lagini to'plab yutsa bo'ladimi shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimahulloh javoblari bo'lmaydi Vallohu alam demak xulosa qiladigan bo'lsak ro'zador inson so'lagini yutsa bo'lar ekan lekin so'lagini to'plab turgan holatda yutib bo'lmas ekan manba savollar nuqta islom nuqta uz agar sizlarda ham ro'zaga oid savollar bo'lsa video ostida yozib qoldirishingiz mumkin assalomu alaykum shayx hazratlari ro'za tutmoqchi edim lekin ertalab uxlab qolibman nima qilsam bo'ladi shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimulloh javoblari vaqt chiqqan bo'lsa niyat qilinadi ovqat yeyilmaydi xulosa qiladigan bo'lsak ro'zador inson ertalab uxlab qoladigan bo'lsa qachon uyg'onishdan qat'iy nazar turgan zahoti suv ham ichmar ekan ovqat ham yemar ekan ro'za tutishni niyat qildim deb ko'ngildan o'tkazar ekan hamda ertalab saharlikda o'qiladigan ro'za duosi o'qilar ekan shu bilan ro'zador hisoblanar ekan manba savollar nuqta islom nuqta uz assalomu alaykum shayx hazratlari ro'zador inson qon oldirsa bo'ladimi shayx muhammad sodiq muhammad iso rahimahulloh javoblari abu Said al khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam uch narsa ro'zani ochmaydi dedilar qon oldirish qusish va ihtilom bo'lish imom termiziy rivoyat qilgan manba savollar demak xulosa qiladigan bo'lsak ro'zador inson qon oldiradigan bo'lsa ro'zasi ochilmar ekan lekin qusish masalasi ham bor bu yoqda qusish masalasida ayrim holatlarda ro'za ochiladi buni keyingi videolarimizda batafsil aytib o'tamiz assalomu alaykum shayx hazratlari ro'zador insonning burni qonasa ro'za ochiladimi shayx muhammad sodiq muhammad yusof rahimahulloh javoblari ro'za ochilmaydi ollohu alam yana bir boshqa savol javobda quyidagicha javob berilgan zikr ahridan so'rang hayati va alaykum assalom zarari yo'q faqat ichingizga etib yubormasangiz bo'ldi qonayotganda boshni tepaga qilmang vollohu alam demak xulosa qiladigan bo'lsak ro'zador insonni burni qonaydigan bo'lsa uning ro'zasiga hech qanaqa zarari yo'q ekan ro'zasi ham ochilmar ekan lekin biz ko'rishimiz kerak bo'lgan chora agar ro'zador insonni burni qonaydigan bo'lsa boshini tepaga qilmasligi kerak ekan hamda o'sha qonni şey konu qonayotgan qonni ichiga yitib yubormasligi kerak ekan ro'zaga oid boshqa savol javoblarni video ostida qoldiramiz va ro'zaga oid savollaringiz bo'lsa video ostida yozib qoldirishingiz mumkin assalomu alaykum shayx hazratlari tomirdan ukol olsa ro'zaga zarari yo'qmi shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimahulloh javoblari tomirdan ukol olsa ro'za ochiladi vallohu alam manba savollar